Assalomu alaykum aziz birodarlar. Mana o'zgacha mahsulotimizni sizlarga ko'rsataman. Aniq bunaqa mahsulotni o'zga joyda ko'rmagansizlar. Bu haqiqiy ixtiro. Nima vazifa bajarishini ham aytib o'tib ketaman. Mana oldin gorelkalarni yoqib olamiz. Gorelkalarimiz ham 2 kamerali. Mana birinchi kamerani ochamiz. Mana xohlasa ikkinchi kamerasini ham ochib olamiz. Mana ikkinchi kameramiz ham yondi. Bu uskunamizga 10 xil qozon ketadi. Mont qozon, ko'p narsalar ketadi. O'shani ko'rsatib o'tib ketamiz. Hozir qozonlarimizni qo'yib boshlaymiz. Mana gazni o'zimiz pasaytirib olganmiz, kuyib qolmaylik deb. Birinchi katta qozonimizdan boshlaymiz. Mana 80 litrli qozon. Zo'r tushyapti. Tagidagi masofasi ham yaxshi, issiqni zo'r beradi. Endi 60 litrli qozonimizni ko'rsatib, mana 60 litrli qozonimizda ham masofasi zo'r, cho'tki tushyapti. Mana endi 50 litrli qozonni qo'yamiz. 50 litrli qozonimiz ham zo'r tushdi. Bunda ham masofa juda yaxshi, zo'r issiqni beradi. Endi bo'ldi. 50 litrlikda to'xtatamiz, chunki undan kichkina qozonlarimiz tushib qoladi, gorelkaga yaqin bo'lib qoladi. Shuning uchun bu moslamamizni aylantirib olamiz. Mana moslamamizni aylantirib oldik. Bu tomoni kichkinaroq. Endi mana 40 litrli qozonimiz zo'r tushdi. Masofasi zo'r gorelkaga. Endi 30 litrli qozonimizni ham olaveradi. Mana 30 litrli qozonimiz ham zo'r tushdi. Endi bundan kichkina qozonlar bunga tushmaydi. Mana shunday olamizda bu moslamamizni olib qo'yamiz. Mana bu moslamamizni olib qo'yamiz. Endi kichkinaroq moslamamiz bor mana. Buni qo'yamiz mana. Plotni tushadi. Bular boltgaga qatiriladi. Endi hozir qatirmaganmiz. Mana 22 litrli qozonimiz. Zo'r tushdi. Men bularni to'ylarga olishni tavsiya qilaman. Xohlagan narsangizni qilaverasiz. 16 litrli qozonimiz mana. Bu ham zo'r tushdi mana. Gazga o'tirib qolgani yo'q mana. 16 litrgacha oldi. Endi bundan bag'iga gaz qozonlarimizni qo'yamiz. Gaz qozonlarimizga oldimizdagi gazlar kerak emas. Shuning uchun birinchi kamerani o'chirib qo'yamiz. Mana ikkita kamera yetadi mana. Bemalol olib beravering. Gaz qozonlarimizga ikkita garilka yetadi. Mana o'rnaveradi hammasi. Bu ham o'rnadi, mana zo'r. Endi bu moslamamizni yana bitta narsada ishlatsak bo'ladi, mana. Suv qaynatgani bokimizni o'rnatamiz mana. Mana suv qaynatgani bok, nержавейка boklarimiz o'rnaydi. 80 litrlikni sinaganmiz, 10 minutga qolmay qaynatadi. Mana. To'ylarga ishlatgani. Shu, xohlasa mana 2 kamera qilib ishlatadi buni. Xohlasa 10 talik qilib ishlatadi. Bu endi talabga qarab, misol kattaroq 100 litrli, 80 litrli qozonlarni ishlatayotganda hammasini yoqib oladi. Endi gazimizni bosimini ham ko'rsatib o'tib ketaman. Ishlatib bo'lgandan keyin buni tormozdan chiqarib olamiz. Xohlagan joyingizga ketaveradi mana. Ko'tarishingiz ham shart emas. Shunaqa qulay narsalarni yaratib qo'yganmiz. Bu ishlab chiqarganmiz, uzr, yaratganmiz devardim. Mana shunaqa mahsulotlar kimga kerak bo'lsa, bu 10 tasi birda. Bunga mont qozon qo'yib ishlatsangiz ham bo'laveradi. Yana boshqa narsalar qo'yib ishlatsangiz ham bo'laveradi. Haqiqiy universal, o'zbek yigiti ixtirosi desa ham bo'laveradi. Manzilimiz Farg'onani Chimyonida joylashgan. Kimga shunaqa mahsulotlar kerak bo'lsa, yasab beramiz. Xo'p, bu mahsulotimiz komplektda gorelkamiz, shlankamiz, и reduktorlarimiz komplekt bo'ladi. Keyin narxiga kelsak 2 million 500 ming so'm bo'ladi. Vodiy bo'ylab yetkazib berish mutlaqo tekin. Toshkentda ham vodiyda pitagigacha mutlaqo tekinga yetkazib beramiz. Agar boshqa joylariga olib boradigan bo'lsa, shopir bilan kelishib oladi. Vohalarga yo'l kirasini kelishamiz. Kimga shunaqa mahsulotlar kerak bo'lsa, ekranda telefon raqamlarimni qoldirib ketamiz, aloqaga chiqaverasizlar.